Elektr transportini texnik taftish va ishonchlilik fanidan 5-chi ma'ruza. Mavzu: statistik ma'lumotlar yordamida harakat tarkibi uzuv va agregatlarining ishlashga yaroqliligini va sozligini aniqlash. Reja: 1-chi. Issiqlik usullari. 2-chi. Yog'ni spektral tahlil qilish usullari. 3-chi. Gazni tahlil qilish usuli. Birinchi savolga o'tamiz. Issiqlik usullari. Issiqlik usullari qismlar, elementlar yoki qurilmalarning ishlashi paytida issiqlik nurlanishini tahlil qilishga asoslangan. Detallarning ishlash jarayonida energiyaning bir qismi issiqlikka aylanadi. Bu esa issiqlik maydonlarini sirtda va butun qism bo'ylab qayta taqsimlanishiga olib keladi. Ko'pgina hollarda issiqlik maydonlarining shakllanishi ish jarayonining to'g'riligiga bog'liq. Nuqsonlarning mavjudligi, fizik jarayonlarning parametrlari o'zgarishi. Masalan, deylik, ishqalanish koeffitsientining oshishi, moylash rejimining buzilishi, o'tish qarshiligining oshishi va boshqalar. Termal nurlanish xususiyatlarining o'zgarishi qurilmaning ishlash rejimining o'zgarishini ko'rsatadi. Alohida qismlar va elementlar uchun ularning issiqlik nurlanishining intensivligining oshishi ularda nuqsonlar mavjudligi bilan bog'liq bo'lgan mahalliy haddan tashqari qizishi bilan tavsiflanadi. Har bir detal ishlash jarayonida ishqalanish bilan va qizish bilan kuzatiladi. Ushbu qizish jarayoni haddan tashqari oshib ketadigan bo'lsa, qizish qiymatlari. Bu demak, moylash jarayoni parametrlarining o'zgarishi, nosozlik ishqalanish nuqtalaridagi nosozliklar bilan tavsiflanar ekan. Issiqlikni nazorat qilish usullari faol va passiv, kontaktli va kontaktsizlarga bo'linadi. Issiqlik nazoratining faol usuli boshqalaridan obyektni tashqi energiya manbai bilan isitishini o'z ichiga oladi. Faol usuli, aktiv usuli o'zi isitib berar ekan nazorat qilinayotgan, tekshirilayotgan detal yoki agregat. Termal zarbani qo'llaganidan keyin issiqlik to'lqinlarining tarqalish jarayoni kuzatiladi. Issiqlik maydonlarining o'zgarishi tabiatdagi qismlardagi nuqsonlar ta'sir qiladi. Ya'ni agar nuqson bo'lsa, o'sha nuqson bor joyda qizish o'ziga xoslik bilan kuzatiladi. Issiqlik maydonlarining o'zgarishi tabiatdagi qismlardagi nuqsonlar ta'sir qiladi. Passiv usul nazorat qilinuvchi obyektning o'zining issiq nurlanishini kuzatish va qayd etishdan iborat bo'lib, uning intensivligi obyektning texnik holatining o'zgarishi bilan o'zgaradi. Passiv usulda hech qanday termal, ya'ni issiqlik zarbasi yo'q, o'zi detalning yoki agregatning o'zini qizish jarayoni kuzatiladi va tahlil qilinadi. Issiqlik nazoratining kontaktli usullari. Kontaktli usullariga eruvchan stavkalar usuli kiradi. Uzillar va agregatlarning yangi konstruksiyalarini yaratish jarayonida tez-tez do'stlikni qiyin joylarda harorat maydonlarining taqsimlanishini kuzatish. Masalan, ichki yonuv dvigatellari porshinlarini termometriyasini amalga oshirish muammosi paydo bo'ladi. Ya'ni труднодоступный joylar, yetib borish qiyin bo'lgan joylarni termometriya qilish jarayoni bu qiyin masala. Chunki u yerga do'stlik yo'q. U yerga qo'l yetmaydi, oddiy qilib aytadigan bo'lsak. Bunday hollarda eng maqbul nazorat usuli eruvchan stavkalar usuli hisoblanadi.
Porsche'nin nazorat qilinayotgan yuzasida maxsus texnologik teshiklarga maxsus qotishma bilan to'ldirilgan, uzunligi 3-5 mm bo'lgan qisqa trubochkalar ko'rinishidagi eruvchan vstavkalar joylashtiriladi. Har bir trubochkadagi qotishmaning erish nuqtasi har xil bo'ladi. Bu atilabdan qilingan. Erish nuqtasi har xilligi. Sirtga bir necha eruvchan stavkalar o'rnatilgan bo'lib, ular taxmin qilingan qiymatni qoplaydigan harorat oralig'iga ega bo'ladi. Ya'ni o'sha agregat o'sha yoki o'sha uzilning qizish haroratidan yuqoriroq bo'ladi qaysidir bitta eruvchan stavkalar va erish haroratidan pastroq bo'ladi qaysidir bitta eruvchan stavkalar. Shundan so'ng dvigatel sinov rejimida taxminan 30 daqiqa ishlash kerak. Nazorat joyidagi haroratni erimagan eruvchan stavkaning eng sovuq qotishmasi va eriganlarning eng issiqlari orasidagi erish haroratining o'rtacha qiymati sifatida aniqlanadi. Ya'ni erib ketgan eruvchan stavkalar va erimay qolgan eruvchan stavkalar orasidagi farqni ayirib turib ikkiga bo'linadi. Shunda o'rtacha qiymat aniqlanadi. O'lchash aniqligi ushbu usulda 1.6% ikkita qo'shni qotishmalarning erish harorati o'rtasidagi farq qanchalik kichik bo'lsa, shunchalik yuqori bo'ladi. Ya'ni aniqlik 1% dan 6%gacha tashkil etishi mumkin. Ushbu qiymatlarning farqi o'rtasidagi farqini katta yoki kichikligiga bog'liq. Keyingi usulimiz kontaktli usullardan termojuftlar bilan haroratni o'lchash. Termopara deydi, termojuftliklar. Termojuftliklarning afzalliklariga ular ishlashining nisbatan yuqori ishonchliligi, o'lchanuvchi haroratning keng diapazoni 2200 gradusdan 2200 gradusgacha ushbu diapazonni oshirish mumkin. Past inertsiyaviylik. Past inertsiyaviylik deganda issigan, qizigan ushbu o'lchash qurilmalari tez sovib qolmaydi. Ishlab chiqarish oddiyligi, arzonligi va o'rnatish qulayligi kiradi. Termojuftlar 0.01 gradusgacha haroratgacha haroratni o'lchash aniqligini ta'minlashi mumkin. Ya'ni ko'rib turibsizlar, termojuftlarning haroratni o'lchash aniqligi juda ham yuqori desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Ushbu xususiyatlar tufayli termojuftlar keng qo'llaniladi. Shuni ta'kidlash kerakki, termojuft va termorezistorlardan foydalanishda datchik bilan o'rganilayotgan obyekt yuzasi bilan kontaktning ishonchliligiga katta e'tibor berish kerak. Ya'ni shu termoparalar, termorezistorlarning obyekt bilan ulangan kontakti ishonchli bo'lishi kerak, yaxshi bo'lishi kerak. Agar kontakt yomon bo'lsa, bizga oladigan natijalarimizga ta'sir qiladi, ya'ni natijalar yaxshi bo'lmay qolishi mumkin, aniq bo'lmay qolishi mumkin. Termojuftning ishlash prinsipi termojuftning ichidagi ikki xil metallarning tutashgan joyi qizdirilganida termoelektr yurituvchi kuch paydo bo'lishiga asoslanadi. Termo EUK qiymati u o'rnatilgan uzel yoki elementning haroratiga mutanosib bo'ladi. Barcha harorat datchiklari chiqish signalining haroratga nisbatan chiziqli bo'lmagan bog'liqligiga ega. Ya'ni nelineyna zavisimiz deydi. Nelineyna deganda, ya'ni chiziqli bo'lmagan, ya'ni qiyshuv bog'liqlikka ega bo'ladi. Agar sxemada ko'rsatilgan bo'lsa, u chizig'imiz qiyshiq bo'ladi, to'g'ri bo'lmaydi. O'shaning uchun chiziqli bo'lmagan bog'liqlikka ega deyiladi. 3.19-rasmda keng tarqalgan, ko'p ishlatiladigan KTXA01 turidagi termojuftlik qurilmasini ko'rinishini ko'rsanglar bo'ladi. Umumiy ko'rinishi chap qo'lda, konstruktiv ishlanganligi o'ng tarafdagi rasmda ko'rsatilgan. Davom etamiz.
3-4 jadvalda eng keng tarqalgan terma juftlarning parametrlari ko'rsatilgan. Odatda ularni ishlab chiqarishda temir, platina, rodiy, reniy, volfram, mis, alyumel, alyumel deganda nikel va alyuminiy qotishmasi, xromel, nikel va xrom qotishmasi va konstantan, ya'ni mis, nikel qotishmalari kabi metallardan foydalaniladi. Bu yerda terma juftlarning asosiy ishlash prinsipi ko'rib turganingizlar, ikkita har xil qizish nuqtalari, qizish haroratlariga ega bo'lgan ikki xil metal olinadi va bitta nuqtada spayka qilinadi. O'sha nuqtada qizish jarayonida qishishli va elektr yurituvchi kuch paydo bo'lishiga ta'sir qiladi. Ushbu texnologik ishlanganligi. Ko'rib turganingizdek, material, ya'ni ishlab chiqarishdagi qo'llanilgan materialga qarab, metalga qarab bizda ish haroratlari diapazoni har xil bo'ladi. Masalan, deylik, platina 13% platina, qolgani rodiy platinadan tashkil topgan bizda ushbu qurilmaning rabochiy diapazoni harorat ishchi harorat diapazoni 0 dan 1593 gradus selsiy bo'yicha 1593 gradusgacha tashkil qiladi. Elektr yurituvchi kuch 11.7 millivolt hosil bo'ladi. Bu yerda yana qaysi metaldan, qaysi materialdan ishlanganligi yoki ish harorat, ishchi harorat diapazonlariga qarab bizda termo juftliklarning tiplari K, R, S yoki T turida bo'lishi mumkin. Ushbu jadvaldan ko'rib turamiz. Davom etamiz. Issiqlik indikatorlari bilan haroratni o'lchash usuli. Rangli issiqlik indikatorlari haroratni nafaqat qayd etish, balki o'lchashning ham eng istiqbolli vositalaridan biridir. Ba'zi detallarning tashqi yuzalari va dvigatel korpusining harorat maydonini nazorat qilish uchun termal bo'yoqlar va termal qalamlar ishlatiladi. Ba'zi bo'yoqlar rangni doimiy ravishda o'zgartirsa, ba'zilari doimiy ravishda emas, birdaniga o'sha kerakli ishlash rabochiy temperaturasi, ya'ni ishchi haroratga yetganida birdaniga o'zgarib qolishi bilan o'ziga xosliklari bor. Shuning uchun haroratni rang shkalasi 120-400 gradusgacha oralig'ida solishtirish orqali aniqlash mumkin. Bir yoki bir nechta haroratlarga rangini keskin o'zgartiradigan va keyin harorat rang o'zgarishi nuqtasidan yana qaytib o'tib ketganda o'zgargan rangini saqlab turadigan bo'yoqlarga ustunlik beriladi. Ya'ni o'sha ishchi haroratga yetganida rangi o'zgarib qolar ekan ushbu bo'yoqni va qaytib soviganidan keyin o'zgargan rangi, bo'yoqning o'zgargan rangi saqlanib qoladi. Yana qaytib o'z holiga qaytmaydi. Mana shunaqa bo'yoqlarga ustunlik berilar ekan. Bir martali va ko'p marta ishlatiladigan bo'yoqlardan foydalaniladi. Ushbu bo'yoqlar termokolor deb ataladi. Boshqacha nomi bor. Sintetik smolalarga asoslangan bo'yoqlar suyultirilgandan so'ng cho'tka yoki raspilitel bilan yuzaga sepiladi. Usulning aniqligi ikkita qo'shni termal bo'yoqning o'tish harorati o'rtasidagi farqqa bog'liq va 5-10 10 darajadan oshmaydi. Usul tekshiriluvchi detalning yuzasiga issiqlikka sezgir bo'yoqni qo'llash uning ushbu yuzasini yo'q qilmasligi bilan, ya'ni shikastlamasligi bilan foydalidir. Termal bo'yoqlarning yagona kamchiliklari shundaki, suv bug'lari, karbonat angidrid, ammiak va boshqa ba'zi bir gazlar o'tish haroratini o'zgartirib yuboradi. Ya'ni bu yerda o'sha tekshirish mobaynida ushbu faktorlar natijani aniqligiga o'z ta'sirini o'tkazib qolar ekan. Ushbu kamchiliklarni atmosfera ta'siriga bardoshli
bo'lishi uchun bardoshli bo'yoqlardan, ya'ni atmosfera ta'siriga bardoshli bo'yoqlardan foydalanish bilan qoplanadi ushbu kamchilik. Rossiya Federatsiyasida ishlab chiqarilgan rangli ko'p pozitsiyali termal bo'yoqlarning xususiyatlari 3-6-jadvalda keltirilgan. Birinchi marka, ya'ni nomer 1 markadagi termal bo'yoqlarning o'lchash haroratlari 497 gradusdan 997 gradusgacha tashkil qilardi. Chislo tsvetovikh perekhodov deganda o'sha bo'yoqni 6 xil rangda o'zgarish, tusini o'zgartirish xususiyatiga ega degan ma'no keladi. O'sha o'zgargan rangiga qarab biz ushbu uzel yoki detalni qay darajada necha gradusga qiziganini anglab olishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bu yerda etalon bitta etalonni trafareti bo'ladi, deylik. O'sha trafaretda ko'rsatilgan bo'yoqning o'zgaruvchi rangi necha haroratga to'g'ri kelishi ko'rsatilgan bo'ladi. Endi o'sha tekshiriluvchi detal qiziganida bo'yoq o'z rangini o'zgartiradi. Rangini tusiga qarab bizga harorat necha gradusga yetganini bilib olishimiz mumkin bo'ladi. Ba'zi bir bo'yoqlar 12 xil rangda o'zgarishi mumkin. Eng kami 6 xil rang berilyapti bu jadvalimizda ko'rib turganingizdek. Termal qalamlar ham qo'llaniladi deb aytdik. Termal qalamlar sirt haroratini tez aniqlash uchun ishlatiladi. Chizilgandan 1-2 soniya o'tib rang o'zgarishi sodir bo'ladi va o'zgarish uzoq vaqt saqlanib qolinadi. Termal qalamlar haroratni tezkor tekshirishi bilan qulaylidir. Termal bo'yoq asosan katta maydonli sirt ustida harorat taqsimotini, ya'ni izometrik suratga olish deyiladi bu jarayon, harorat taqsimotini o'rganish uchun ishlatiladi. Endi bo'yoq bilan qalamni oddiy farqi, qalamlar nuqtali joylarda harorat tekshirish uchun qulay bo'lsa, termal bo'yoqlar, termalni kraskalar, termokraskalar katta maydonli agregatli uzunlar bo'ladigan bo'lsa, termal qalamlar o'zi nima deydi, ishlatishga noqulay bo'ladi. Chunki qalam bilan katta yuzani, katta sirtni bo'yab chiqish juda ham ko'p vaqtni va mehnatni talab qiladi. Shuning uchun bo'yoqdan foydalaniladi, agar maydon katta bo'lsa, sirt katta bo'lsa. Kontaktsiz termal nazorat qilish usullari. Kontaktsiz haroratni o'lchash uchun mo'ljallangan qurilmalarga pirometr deb ataladi. Pirometr deyiladi. Ularning ishlash prinsipi infraqizil nurlanish spektral tarkibining quvvati va haroratning bog'liqligidan foydalanishga asoslangan. Pirometrlar yordamida harorat ma'lum bir obyektning nurlanishi bilan aniqlanadi. Ya'ni pirometr o'rganilayotgan, tekshirilayotgan obyektning harorat maydoniga hech qanday o'zgarishlar kiritilmaydi. Infraqizil va ko'rinadigan nurlanish diapazonlarida ishlaydigan pirometrlarni obyektning nurlanishi termal bo'lganda, ya'ni qattiq va suyuqliklar uchun xos bo'lgan Kirchhoff qonuniga bo'ysunganida qo'llanilishi mumkin. Bu yerda nima deyilyapti? Ya'ni agar bizda gazni haroratini o'lchash kerak bo'lsa, gaz bizda Kirchhoff qonuniga bo'ysunmaydi. Kirchhoff qonuniga faqat qattiq jismlar yoki suyuqliklar bo'ysunadi. Demak, bizda pirometrlarni gazlarga nisbatan gazlarning haroratini o'lchash uchun qo'llay ola olmas ekamiz. Faqatgina qattiq jism yoki o'sha jidkislar, suyuqliklarga nisbatan ishlatishimiz mumkin. Hozirgi kunda asobinni o'sha pandemiya davrida hammalar guvoh bo'lsizlar, ushbu pirometrlar juda ham keng qo'llanilmoqda. Ya'ni har bitta katta savdo do'konlari, har bitta katta tashkilotlarga kiraverishda haroratlarni ushbu naqa pirometrlar yordamida qo'lingizni yuzasiga ushbu pirometrni yo'naltirgan holda sizlarni haroratlarni o'lchashyapti.
Ana shu narsa pirometr. Bugungi kunda juda ham keng tarqaldi. Strukturaviy ravishda pirometrlar ishlatiladigan nurlanish o'zgartkichining turiga termoelektrik bo'lishi mumkin ushbu o'zgartkich. Balometrik bo'lishi mumkin, fotoelektrik bo'lishi mumkin yoki yana boshqacha turlari bor. Ishlatiladigan optik tizimlar turiga qarab, linzali, oynali, ya'ni ko'zguli, diafragmali va boshqa turdagi obyektning nurlanishini etalon nurlanish manbai bilan taqqoslash yo'q bo'luvchi ipli, neutral klingga ega bo'lgan pirometrlar va boshqacha turlari ham bor. Ushbu usullar bo'yicha bo'linadi. Ya'ni pirometrning tavsiflanishi ushbu parametrlarga bog'liq. Pirometrning nurlanish o'zgartirgich turiga, ishlatilgan optik tizim turiga yoki obyektning nurlanishini etalon nurlanish manbai bilan taqqoslash yo'li bilan tavsiflanadi. Pirometrlarning tasnifi 321 rasmda berilyapti. Kvazi mono xromatikski pirometrlarimiz bor ekan. Butunlay nurlantiruvchi, qisman nurlantiruvchi va spektral nisbatlik pirometrlari ham mavjud ekan. Mashina va mexanizmlarni termal holatini aniqlash uchun eksperimental maxsus pirometrlar ishlab chiqarilgan, ya'ni bizaga taalluqli, bizning sohaga taalluqli mashina mexanizmlar, shu temir yo'l harakat tarkibining mashina mexanizmlarini haroratini o'lchash uchun maxsus pirometrlardan foydalanishimiz mumkin ekan. Ularning ishlash prinsipi obyektning o'zining termal nurlanishini qabul qilib, uning spektri asosan infraqizil diapazonda joylashgan nurlanish oqimiga sezgir bo'lgan birlamchi nurlanish o'zgartirgichlari yordamida elektr signaliga aylanishiga asoslangan. Ya'ni bizda pirometr haroratni infraqizil diapazonda o'lchaydi. O'lchangan qiymat shunga mutanosib ravishda elektr signalga aylantirib beriladi. Elektr signalning qiymatiga qarab bizda pirometr haroratni o'lchab beradi. Tekshirilayotgan detalning harorati. Pirometrlar obyektlar oralig'ida doimiy ko'rish maydoniga ega va skanerlovchi turlariga bo'linadi. Skanerlovchi turi pirometr nima deyiladi? Ushbu tekshiriluvchi detalning yuzasi sirti bo'ylab harakatlansa, oralig'ida doimiy ko'rish maydoniga egalari pirometr joyida turib, bizga tekshiriluvchi detalni u yoqdan bu yoqqa yurg'izishimizni talab qilinadi. Obyektdan infraqizil oqim o'zgartkichga tushmagan paytda uning maydoniga o'zgartkichning o'zidan qo'shimcha oynadan foydalangan holda oqim tushadi. O'zgartkichning zajimlarida elektr signali paydo bo'ladi. Bu obyekt va o'zgartkichdan tushayotgan oqimlarning farqiga mutanosibdir. Ya'ni o'sha obyektdan tushgan obyektni yuzasiga, sirtiga yo'naltirgan paytimizda ma'lum bir oqim paydo bo'ladi. I o'zgartkichi o'zidan chiqayotgan oqim paydo bo'ladi. Biz obyektdan obyektga yo'naltirmagan paytimizda. Ushbu ikki xil qiymat bir-biriga nisbatan o'zaro taqqoslanganda qanaqadir bir elektr signal paydo bo'ladi. O'sha haroratga mutanosib ravishda elektr signali kuchaytiriladi va sinxron detektor ochilishi paytida u Celsiy darajasida graduirovka qilingan shkalaga ega bo'lgan qayd etish moslamasiga tushadi. Qayd etish moslamasi o'sha bizga haroratni ko'rsatib beradi. Necha gradusga tengligini. Maksimal qiymat moslamasi kuchaytirgich chiqishidagi signal oldindan belgilangan qiymatga yetganida, ya'ni o'sha ishchi diapazonga yetganida ishga tushiriladi. Nazorat qilinuvchi obyektni ko'rish moslamaning obyektivini ko'zgular orqali obyektning tanlangan nuqtasiga to'g'ri kelguncha yo'naltirish orqali amalga oshiriladi.
qurilma qayta zaryadlanuvchi akkumulyator yoki tarmoqqa ulangan quvvat manbaidan ishlaydi. Juda ham ko'p pirometrlar bugungi kunda ishlab chiqarildi. Ushbu rasmda sizlar ko'rayotganingizlar bugungi kunda ham ko'p qo'llanilayotgan portativ infraqizil diapazonga ega bo'lgan Thermapoint 2 XB Pro yoki TPT 2 pirometrining umumiy ko'rinishi. Dastaga o'sha qo'l bilan ushlashga mo'ljallangan nazoratni o'tkazayotgan insonga qulaylik tug'dirish uchun display o'sha insonga qarata qo'yilgan. Displayda o'lchanayotgan, nazorat qilinayotgan detalning darhol haroratini chiqarib beriladi displayga. Teplovizorlar, termal kamera. Teplovizorlar termografiyada eng keng tarqalgan bo'lib, ular paydo bo'lgan elektr signallarini issiqlik xaritalari shakliga elementlar bo'yicha ro'yxatdan o'tkazishni amalga oshiradigan qurilmalar. Bo'shliqni yoki obyektlarni nazorat qilishning ushbu usuli jismlardan chiqadigan energiyaning asosiy qismi infraqizil nurlardan iborat bo'lganida tabiiy energiya kontrastlaridan maksimal darajada foydalanishga imkon beradi. Ushbu qurilmalar termal yoki issiqlik kameralari deb nomlanadi. Ya'ni boshqacha qilib aytiladigan bo'lsa, teplovizor deb nomlanadi. Teplovizorlarni qayerda ko'rish mumkin? Teplovizorlarni oddiy misol keltiradigan bo'lsak, hozir bundan ham ko'p kuchli e'tibor berilyapti ushbu teplovizorlarni ishlatilishiga. Yaqinda eshitgan bo'lsanglar, Huawei kompaniyasi O'zbekistonga yordam tariqasida O'zbekiston xalqaro aeroportiga, Toshkent xalqaro aeroportlariga o'zining ishlab chiqarilgan ushbu teplovizorlarini bepul ravishda taqdim etdi. Teplovizorlar nima qiladi? O'sha xorijiy davlatlardan kelayotgan passajirlarni, yo'lovchilarni ushbu teplovizordan, kameradan o'tish jarayonida haroratini o'lchashga mo'ljallangan ushbu kamera. Ya'ni yo'lovchi o'tganida teplovizor yo'lovchiga yo'naltirib qo'yilgan. Yo'lovchi o'tayotgan paytda uning harorati agar oshiq bo'ladigan bo'lsa, teplovizorda nazoratni o'tkazayotgan inson ko'rishi mumkin bo'ladi. O'ziga xos bir rasm rusumni. Ya'ni qizil yoki ko'k aniq o'z bir-biridan ajrab turilgan bir insonni shakli paydo bo'ladi teplovizor orqali ko'ringanida. Agar qizil nuqtalar ko'p bo'ladigan bo'lsa, inson harorati yuqori bo'ladi. Bu yerda ham etalon sifatida o'sha insonni, sog'lom insonni harorati o'sha 36.6 darajaga teng bo'lgani etalon sifatida ko'rsatib qo'yilgan bo'ladi. Undan past joylari, haroratli joylari ko'k bilan ko'rsatilgan bo'lsa, unga ushbu haroratdan ko'p bo'lgan nuqtalari, agar issig'i bo'lsa odamni, misol uchun peshanasi qiziydimi? O'sha peshanasidagi anaqasi ko'rinishi qizarib ketadi. Shu orqali nazorat o'tkazayotgan inson o'shdagi texnik xodim bilib olishi mumkin, ushbu o'tayotgan passajirning issig'i bor yoki yo'qligini. Zamonaviy optoelektronik asbob-sozlikning istiqbolli yo'nalishlaridan biri bo'lmish termal tasvirlash hozirgi paytda fan, texnika, tibbiyot, ayniqsa bugungi kunda va xalq xo'jaligining boshqa turli sohalarida keng qo'llanilmoqda. Teplovizorlar qizigan jismlarning infraqizil nurlanishini ko'rinadigan nurlanishga aylantirib, obyektlar isigan qismlarining issiqlik maydonini ko'rsatib berishga xizmat qiladi. Teplovizion tizimlarining xususiyati past kontrastli haroratlarni qayd etish qobiliyatidir. Shuning uchun harorat o'zgarishiga sezgirlik teplovizorlarning eng muhim xususiyati hisoblanadi. Termal kameraning asosiy elementi infraqizil nurlanishning birlamchi o'zgartirgichidir. Ushbu qurilmaning ishlash prinsipi
nurlanish tashqi va ichki fotoeffekt ta'sirida paydo bo'ladigan turli xil fizik hodisalardan foydalanishga. Yarim o'tkazgichlarda, masalan, tashqi va ichki fotoeffekt, termal EUK, qarshilik, gaz hajmi, suyuqlikning cho'kkan plyonkasining qalinligi va boshqalarning o'zgarishiga asoslangan. Ushbu o'zgarishlarni tahlil qilishga asoslangan. Bugungi kunda ko'p foydalaniladigan IRTIS 200 teplovizorning texnik xususiyati keltirilyapti. Jadvalda spektral diapazoni ko'rib turganingizlar 3-5 mikrometr tashkil qilyapti. Prostranstvenniy razreshenyasi 2 milliradiandan ko'p. Kamerani ko'rish gradusi, ya'ni pole zreniya deyapti. 25 ga 20 gradusni tashkil qiladi. Ya'ni ushbu yo'nalishni butunlay ko'rib bera oladi bu kamera. Bir kadrni skanerlash vaqti 1,5 sekundni tashkil qiladi. Ya'ni bitta passajir paydo bo'lganda ushbu kameraning pole zreniyasida 1,5 sekundda biz to'g'ri natijani qabul qilish imkoniyatiga egamiz. Shu 30 gradus uravenida harorat o'zgarishiga sezgirligi ushbu qurilmaning 0.05 gradusni tashkil qiladi. Ya'ni aniqligi juda ham yaxshi. Endi haroratni o'lchash diapazoni -20 gradusdan 200 gradusgacha bo'lishi mumkin. O'lchashdagi aniqlik 1% ni tashkil qiladi. Ya'ni bu yerda 1% deganda real haroratning mana bu qurilmamizni o'lchab bergan haroratidan farqi uzog'i bilan 1% ni tashkil qilishi mumkin deyiladi. Ya'ni pogreshnostni 1% tashkil qiladi. Avtonom tarzda ishlash vaqti 5 soatni tashkil qiladi. Priborning massasi, qurilmaning massasi 1.8 kg tashkil qiladi. IRTIS 200 rossiyskiy analog bo'ladi. Boshqa davlat, xorijiy davlatlarda ham ishlab chiqarilgan juda ham ko'plab termal kameralar mavjud. O'sha sizlarga namuna sifatida aytib berganim Huawei kompaniyasi Xitoy Xalq Respublikasida ishlab chiqarilgan termal kameralar to'g'risida gapirib o'tildi. Yog'ni spektral tahlil qilish usuli. Lokomotiv uzillarini ushbu uzillarda qo'llaniladigan moyning parametrlarini tahlil qilish orqali diagnostika qilish usullarini shartli ravishda ba'zi bir klassifikatsiyasi bor. 26 rasmda ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda juda ham ko'p usullar bor. O'zingizlar mustaqil ravishda o'qib chiqasizlar. Bu joyiga hozir to'xtatib o'tilmaymiz, juda vaqtimiz kam qoldi. Dvigatel moyi, moylash materiallari, ya'ni ushbu uzilda sodir bo'layotgan jarayonlar to'g'risidagi qimmatbaho ma'lumotlarning tashuvchisi hisoblanadi. Ishqalanuvchi detallarni moylash, ularni sovutish va kontakt joyidan yedirilish mahsulotlarini olib ketish funksiyalarini bajarishdan tashqari dvigatel moyi detallarning texnik holati to'g'risida ma'lumot to'playdi. Yedirilish mahsulotlari moyga tushganidan so'ng butun moy hajmi bo'yicha taqsimlanadi va konsentratsiya qiymatini hosil qiladi. Konsentratsiya, ya'ni moydagi ushbu yedirilish mahsulotlarining qiymati konsentratsiya deb aytiladi. Bu esa ma'lum sharoitlarda qismlarning eskirish darajasiga teng ravishda bo'ladi. Oddiy misol qilib aytadigan bo'lsak, o'sha avtomobillarning ichki yonuv dvigatellarida moy ishlatiladi. U bajaradigan vazifalari, moyning bajaradigan vazifalari, o'sha detal ishqalab bir-biriga nisbatan ishqalanib ishlaydigan detallarni, sirtlarini, yuzalarini moylash, ushbu yuzalarni ortiqcha qizib ketishdan asrash. Agar qizib ketsa, metal kengayadi, bilasizlar. U yerda o'zi itak pasadka s natyagim bo'ladi, ya'ni u yerda juda ham mikrometrda o'lchanuvchi razmerlar bo'ladi, o'lchamlar bo'ladi. Ushbu o'lchamlar mikrometrda o'lchalgandan keyin endi tasavvur qilinglar, sal uje
dvigatel qiziganidan keyin uni parametrlari, o'sha detalning qizigan detalning razmerlari, o'lchamlari o'zgarib ketadi. Bu esa haddan tashqari qizishda ishqalanish qiymati juda ham katta qiymatga oshib ketadi degan ma'no kelib chiqadi. Juda ham katta qiymatga oshganidan keyin dvigatelimizni qisib qolishi kuzatiladi. Dvigatel qisib qolgandan keyin ichki yonuv dvigatel ishdan chiqadi. Klapanlar qeshilib ketadi. Shuning uchun bu narsaga juda ham jiddiy qaraladi. Ushbu rasmni o'zingizlar mustaqil ravishda o'rganib olasizlar. Biz davom etamiz. Hozirga qadar taxminiy miqdoriy emission spektral tahlil usuli, ya'ni PKSA, приближённо количественный эмиссионный спектральный анализ, ruscha abbreviaturasi, natija olish tezligi va arzonligi bo'yicha birinchi o'rinda turadi va raqobatdan tashqarida raqobatlasha oladigan boshqa bir usul yo'q ushbu usulga nisbatan. Eng istiqbolli va aniqroq bo'lgan usul, lekin bu dizellarda qo'llaniladigan moylarni o'zaro absorpsion tahlil qilish usuli. Ushbu usul rezonansli yutilishning atom spektrlarini tahlil qilishga asoslangan. Atomlar nafaqat ma'lum bir uzunlikdagi to'lqinli nurni chiqarishga, balki uni o'zida singdirishga ham qodir. Ya'ni spektralni analizi barcha turlari nimaga asoslangan? O'sha moyi ichidagi konsentratsiyasi, o'sha yedirilish mahsulotlarining konsentratsiyasi qancha ko'p bo'lsa, ushbu moyga yorug'lik berilganida o'zida shunchalik kam yorug'likni o'tkazadi. Ya'ni o'sha konsentratsiyada yedirilish mahsulotlari metal qismlari, metal mayda strujkalari bo'ladi. O'sha strujkalarning konsentratsiyasi qanchalik ko'p bo'lsa, moydan shunchalik kam yorug'lik o'tadi. O'sha yorug'lik qiymatini fotoelementli qabul qiluvchi fotoelementli yordamida o'lchash, tahlil qilish natijasida biz o'sha diagnostika usulini amalga oshirishimiz mumkin. Berilgan nurlanishning intensivligini kamayishi o'sha kamayishini tahlil qilish orqali kerakli element miqdorini baholash mumkin, ya'ni o'sha diagnostikani amalga oshirish mumkin. Ushbu usulning sezgirligi emission usuliga qaraganda 1000 barobar yuqori. Uning yordami bilan namunadagi 1 million yoki undan ham ko'proq atomlardan bitta atomni aniqlasa bo'ladi, ajratib. Gazni tahlil qilish usuli bugungi rejamiz bo'yicha oxirgi usul. Tezroq gapirib o'tishga harakat qilaman. 3 daqiqa vaqtimiz qoldi. Diagnostikaning gaz analitik usuli dizel dvigatellari, uzillari va tizimlarining texnik holatini baholash uchun qo'llaniladi. Ish jarayoni parametrlarining o'zgarishi, yonilg'i jihozlarining sozlamasi buzilishi, kirish va chiqish klapanlarining qurum bosishi, gazni taqsimlash mexanizmining noto'g'ri ishlashi, havo ta'minotining yomonlashishi, porshin halqalari va silindr futulkalarining yedirilishi, yonilg'i purkagichining sifati yomonlashishi va boshqalar bilan bog'liq. Chiqindi gazlarining parametrlari va ularning kimyoviy tarkibi o'zgarishi, ushbu yuqorida aytilgan uzillar eskirishi va yedirilishiga bog'liq bo'ladi. Chiqindi gazlarning parametrlarini nazorat qilish orqali dizelning ishlash jarayoni sifatini nazorat qilish va bugun va bundagi o'zgarishlarning sabablarini baholash mumkin bo'ladi. Dizel dvigatelini gaz havo yo'li parametrlarini tahlil qilish orqali diagnostika qilish juda keng tarqalgan. Bugungi kunda katta moliyaviy xarajatlarni talab qilmaydi, ammo shunga qaramay yuqori ishonchlilikka va natijalarni yaxshi chiqishiga ega. Chiqindi gazlarning kimyoviy tarkibini baholash uchun turli xil moslamalardan foydalaniladi. Dizelning chiqindi gazlari va fazalarli uglerodli birikmalarining qattiq filtrati, yog'ligi, yoqilg'i, moy, suv tomchilari muhiti esa 200 dan ortiq gazlardan iborat bo'lgan mayda dispersli aerozollar. O'sha aerozolni tahlil qilish yo'li orqali biz gaz analitik diagnostika usulini amalga oshiramiz. Tutunning quyuqlik darajasi ham, qurum miqdori ham dvigatelning konstruksiyasiga albatta bog'liq bo'ladi. Uning ishlash rejimiga, ishlatiladigan yoqilg'i turiga, shuningdek dizel dvigatelining texnik holatiga, uning sozlanishiga bog'liq bo'ladi. Bu
parametrlar inobatga olingan holda ushbu diagnostik usul amalga oshiriladi. Bugungi ma'ruzamizni tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar.